Robbim, hamma meni ustimdan kulyapti. Taslim bo'ldi deb o'ylayapti. Jim bo'ldi deb o'ylayapti. Lekin men sen bilan gaplashyapman. Sen jimligimda nimalar yashiringanini eshityapsan. Hech kim eshitmayapti, lekin sen eshityapsan. Yo'q, yo'q, bu dard emas, bu og'riq emas. Bu seni his etish imkonimdir. Senga bo'lgan muhabbatim kattalashavergach, hamma narsa kichik bo'lib qolgandek go'yo. Ha, jimman. Qulayotgan paytimda hech kim sezmayotgan og'riqlarni sen his qilayotganingni bilib jimman. Ha, jimman. Ammo taslim bo'lmadim. Ha, jimman.